Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yorug'lik diodlari haqida gaplashamiz. Yorug'lik diodlari, LEDlar, svetodiodlar deb ham atashimiz mumkin. Yorug'lik diodlari elektr energiyasini yorug'lik energiyasiga aylantiradigan yarim o'tkazgichli qurilma hisoblanadi. Quyida yorug'lik diodini ko'rinishi va shartli belgisi ko'rsatilgan. Yorug'lik diodlarining shartli belgisi. Yorug'lik diodlarining shartli belgisini fotodiod va dioddan farqini yaxshilab ajratib olishimiz kerak. Yorug'lik diodlarining shartli belgisi anod va katod tomon bilan ajratiladi. Anod musbat tomon, katod manfiy tomon hisoblanadi. Bundan tashqari oddiy yorug'lik diodlarining sxemasi. Bu yerda qarshilik, yorug'lik diodi va tok manbasi keltirilgan. Yorug'lik diodlarini kundalik hayotimizda juda ko'p joylarda uchratishimiz mumkin. Kundalik hayotimizda avtomobil yo'llarida kunda ko'radigan svetoforlarimiz ham yorug'lik diodlaridan tashkil topgan bo'ladi. Bundan tashqari yorug'lik diodlarini aviatsiya yoritgichlarida, avtomobil faralarida, reklama bannerlarida, yo'l harakati signallarida, tibbiyot asboblarida, kamera yoritish tizimlarida ham uchratishimiz mumkin. Yorug'lik diodlari yordamida juda ham ko'plab loyihalarni amalga oshirishimiz mumkin. Yorug'lik diodlarini ulashda ikkita asosiy qoidani bilishimiz muhim. Birinchi qoida: yorug'lik diodlarini manfiy va musbat tomonlarni ajratib olish. Anod tomon musbat, ya'ni plus tomon, katod tomon minus, ya'ni manfiy tomon. Buni ajratib olishimizning eng muhim usullaridan biri: uzun tomoni doim anod plus tomon bo'ladi, katod tomoni minus manfiy tomon bo'ladi. Bundan tashqari mana tekislik orqali ham ajratib olishimiz mumkin. Bu yerda ham ko'rsatilgan. Ikkinchi qoidamiz esa yorug'lik diodlari orqali o'tadigan elektr oqimiga cheklovlar qo'yilgan. Shuning uchun to'g'ri elektr ta'minot ta'minlab olish muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Yorug'lik diodlarini Arduino yordamida yoqish, o'chirish sxemasini va kodlarini ko'rib chiqamiz.